Bir savol bering og'zingizga. Siz hech qachon biror narsani ko'nglingiz buyurgani uchun aytsangiz va keyin o'sha bir gap hayotingizni butunlay o'zgartirsa, yaxshi tomonga emas, nima qilardingiz? Nilufar aynan shunday holatga tushdi. U 38 yoshida edi. Ishida barcha uning hurmat qilardi. Oilasi bor edi. Kelajak rejalari bor edi. Lekin bir kuni u o'z yuragining ovoziga quloq soldi va o'sha ovoz hamma narsani barbod qildi. Bu voqea hayotiy saboq haqida. Pushaymonlik is about. Va eng muhimi, his-tuyg'ularimiz qanchalik kuchli bo'lmasin, ularni qanday boshqarish kerakligi haqida. Oxirigacha toring. Chunki bu faqat Nilufarning emas, ko'pchiligimizning hikoyasi. Dunyoning har bir burchagida, Toshkentmi, Samarqandmi yoki undan ham naridami, minglab odamlar har kuni ichki ovozi bilan kurashadi. Ba'zan bu ovoz deydi, sen bunga loyiq emassan. Ba'zan deydi, aytib qo'y, hech narsa bo'lmaydi. Ba'zan esa deydi, diling gapini ayt, haqiqatni ko'rsin u. Psixologist Staltxis emotional impulsivity, hissiy tezkorlik. Ya'ni, his-tuyg'ularimiz mantiqimizdan tezroq harakat qilganida yuz beradigan holat. Va ayniqsa ish muhitida, bu holat juda katta oqibatlarga olib kelishi mumkin. Bugun sizga aytib bermoqchi bo'lgan voqea, bu haqiqiy hayotga asoslangan xayoliy hikoya. Unda bir ayolning, Nilufarning qanchalik jasur, qanchalik aqlli va shu bilan birga qanchalik zaif bo'lishi mumkinligi ko'rsatiladi. Nilufar kimdi? Keling, bilib olaylik. Nilufar 38 yoshli moliya menejeri. U Toshkentning yirik qurilish kompaniyasida ishlardi. 12 yil. 12 yil davomida u kompaniyaga sadoqat bilan xizmat qildi. Kechqurun kech qoldi, dam olish kunlari ham telefonga javob berdi. Oilasidan vaqt o'girlab, korporativ loyihalarda kechalarini o'tkazdi. Hamkasblari uni Temir Nilufar deb atashardi, hazilomuz, but with respect. Uning xo'jayini Mansur Baxtiyor, 52 yoshli, tajribali, ammo qattiq odam edi. U natijani ko'rardi, jarayonni emas. Bir kuni, mart oyining sovuq ertalabida, Nilufar o'z stoli ustida yangi raqamlarni ko'rdi. Yillik moliyaviy hisobot tayyorlanayotgandi. Va u o'sha raqamlar ichida bir narsa topdi, noto'g'rilik. Kichik noto'g'rilik emas. Katta, ataylab yashirilgan va kimningdir imzosi ostida tasdiqlangan noto'g'rilik. Nilufar bir daqiqa o'tirib qoldi. Qo'llari titray boshladi. U bilar edi, bu hujjatni tayyorlagan kishi kim ekanligini. Bu uning bevosita bo'limi boshlig'i, Kamol aka edi. Kompaniyada 20 yillik tajribaga ega, xo'jayinning eng ishonchli odami. Nilufar nima qildi? U to'g'ri o'ylash o'rniga, dil gapini eshitdi. Ichidan bir ovoz dedi, ayt. Hoziroq xo'jayinga ayt. Bu adolatsizlik. Bu firma pullarini o'g'irlash. Sen 12 yil sadoqat qilding, endi haqiqatni ayt. Va u aytdi. Nilufar Mansur Baxtiyor Sirom eshikni yopdi va hujjatlarni stolga qo'ydi. Bu raqamlar noto'g'ri, dedi u. Kamol aka bu yerda pullarni boshqa hisob raqamiga o'tkazgan. Men tekshirdim. Bu hisobot soxta. Mansur Baxtiyor hujjatlarni oldi. Ko'zlarini qisdi. Sekin o'qidi. Nilufar uning yuziga qarab javobini kutdi. U o'ylardi, xo'jayin minnatdor bo'ladi. Uni maqtaydi. Balki tergov boshlanadi. Lekin Mansur Baxtiyor hujjatlarni yopdi va ko'zlarini ko'tardi. Nilufar, dedi u sovuq ohangda, bu raqamlar biz tasdiqlagan strategik investitsiya hisobi. Siz bu hujjatga ruxsatsiz kirgansiz va endi bu gapni menga aytgansiz. Nilufar tushunmadi. Lekin bu noto'g'ri. Nilufar, yigilish tugadi. Ertaga kadrlar bo'limiga boring. Ertasi kuni Nilufar ishdan bo'shatish haqidagi hujjatga imzo chekdi. Sabab, korporativ maxfiylikni buzish ant ish tartibini izdan chiqarish. 12 yil. Bir lahzada. Nilufar o'sha kuni uyga qaytdi. Eshikni yopdi va uzoq vaqt jim o'tirdi. Dili aytgan gapni u aytdi. Lekin natija u kutgandek bo'lmadi. Bir daqiqa to'xtang. Siz hozir nima o'ylayapsiz? Nilufar haq edi, u to'g'ri qildi. Yoki u ehtiyotsizlik qildi. Ikkalangiz ham to'g'ri. Va mana bu hayotning eng qiyin haqiqati. Dil gapi doim to'g'ri emas. Va to'g'ri narsa ham doim dil gapini aytishni talab qilmaydi. Nilufar uyda o'tirib, o'z xatosi nima ekanini uzoq vaqt o'yladi. U xato qildimi? Axloqiy jihatdan yo'q. U haqiqatni aytdi. Strategik jihatdan ha. U o'ylamay harakat qildi. Uning xatosi noto'g'rilikni topishi emas edi,
balki o'sha soniyada his-tuyg'ulariga berilgan edi. Psixologlar bu haqda shunday deyishadi: emotional hijacking, ya'ni hissiyot miyamizning mantiqiy qismini o'girlab ketadigan holat. Bu lahzada biz ko'proq his qilamiz, kamroq o'ylaymiz. Nilufar o'sha kecha oz kundaligiga yozdi: men 2 yil sabr qildim, lekin 1 daqiqa sabr qila olmadim. O'sha 1 daqiqa hammani yo'q qildi. Lekin hikoya bu yerda ham tugamaydi. Nilufar uyida o'tirib qolmadi. U 1 hafta o'tgach advokat bilan gaplashdi. Hujjatlarning nusxasini avvaldan olib qo'ygan ekan. Bu uning o'sha lahzadagi yagona aqlli qadami edi. Moliyaviy tergov boshlandi. Amol aka ish joyidan ketdi. Mansur Baxtiyor esa kompaniya ta'sischilariga hisobot berdi. Nilufar yana ishga qaytdimi? Yo'q. U o'sha kompaniyaga qaytmadi. Lekin u boshqa joyda, kichikroq, lekin halol, yangi ishga kirdi. 3 oy o'tmay, uning professional obro'si tiklandi. Chunki haqiqat, kechikib bo'lsa ham, yuzaga chiqdi. Nilufarning hikoyasidan ko'proq biror narsa o'rganmoqchi bo'lsak, 3 ta muhim nuqtaga e'tibor qaratish kerak. 1. His-tuyg'ular, kuch, lekin qurol emas. Hissiyotlar bizning eng kuchli motivatorimiz. Ular bizni harakat qildirishga undaydi. Lekin ular shu bilan birga, agar nazorat qilinmasa, eng katta xavf manbaiga aylanishi mumkin. Nilufar adolatsizlikni ko'rdi. Bu uning hissiyotlarini yoqdi. Va u o'sha ot bilan ish joyida yong'in boshladi. Natijada og'zi ham kuydi. Aql va his birga ishlashi kerak. 2. Ish muhitida dil gapi qanday aytiladi? Ko'pchiligimiz o'ylaydi: agar haq bo'lsam, aytaverman. Lekin bu muhiti, maydoni turlicha, qoidalari turlicha bo'lgan o'yin. Psixologiya va ish etikasi bo'yicha mutaxassislar quyidagilarni tavsiya qilishadi. Avval yozing, keyin gapiring. His qilgan narsangizni yozib oling. Bir kecha uxlang. Keyin qayta o'qing. Kimga gapirayotganingizni biling. Har bir xo'jayin bir xil emas. Kimdir haqiqatni eshitadi, kimdir himoya qiladi. Guvoh yoki hujjat tayyorlang. So'z havoda qoladi. Hujjat qoladi. Suhbatni rejalashtiring. Impuls bilan kirgan xonadan impuls bilan chiqiladi. Nilufar hujjatlarni olib kirdi, bu to'g'ri. Lekin uni impuls bilan, riyasiz olib kirdi. Tis vas amistaki. 3. Ayollar ish muhitida his-tuyg'ularini qanday boshqaradi? Bu alohida muhim mavzu. Ko'p tadqiqotlar shuni ko'rsatadi. Ish muhitida ayollar his-tuyg'ularini erkaklar bilan solishtirganda ko'proq ifodalashadi. And his is often used against them as a weapon. U emotsional, u boshqarib bo'lmaydi. U impulsiv. Bu gaplarni biz ko'p eshitganmiz. Bu adolat. Lekin bu haqiqat hozirgi dunyoda. Shuning uchun ish muhitida his-tuyg'ularni boshqarish zaiflik emas. Bu kuch. Nilufar o'sha kecha oz kundaligiga yana shunday yozdi: men to'g'ri edim. Lekin men kuchsiz edim. Endi ikkisi ham bo'lishim kerak. Men sizga yana bir qisqa voqea aytib bermoqchiman. Nilufarning onasi, Mohira opa, 65 yoshida edi. U qishloqda yashar, yirik oilaning boshi edi. Mohira opa hech qachon yirik kompaniyada ishlamagan. Lekin u hayot haqida bir gapni bilar edi, ant buni doim qaytarardi. Bolam, yurakdan chiqqan gap yaxshi yerga tushsa, gul bo'ladi. Yomon yerga tushsa, xanjar. Nilufar onasining bu gapini yoshligida eshitgan. Lekin tushunmagan. 38 yoshida ishdan bo'shatilgan kuni, u onasiga qo'ng'iroq qildi. Va o'sha gapni eslab yig'ladi. Mohira opa esa dedi: sen yuragingdan gapirding. Bu uyat emas. Lekin aql ham yurakka yo'ldosh bo'lishi kerak. Endi bulding. Endi kuchli bo'lasan. But otli, agap. Lekin juda chuqur. Dil gapi noto'g'ri emas. Dil gapini qanday, qachon va kimga aytish, bu san'at. Nilufarning hikoyasidan nima oldik? Birinchi saboq, his-tuyg'ular bizning kuchimiz. Lekin ularni boshqarmasak, ular bizni boshqaradi. Ikkinchi saboq, to'g'ri narsa qilish, to'g'ri vaqtda, to'g'ri usulda qilish, 2 alohida mahorat. Uchinchi saboq, ish muhitida va hayotda umuman, impuls bilan qabul qilingan qarorlar ko'pincha pushaymonlik bilan tugaydi. 4-chi saboq, Mohira opaning gapi, eng to'g'ri xulosa, aql va yurak birga yurishi kerak. Biri bo'lmasa, ikkinchisi yo'lini yo'qotadi. Nilufar bugun nima qilyapti? U kichik moliyaviy maslahat kompaniyasini ochdi. Oz nomida, oz shartlarida va eng muhimi, o'zi boshqaradigan muhitda. U hali ham dili gapini aytadi. Lekin endi rejasi bilan. Agar bu hikoya sizga biror narsa berdi, bo'lsin u bitta oy, bitta savol yoki bitta esdalik, unda pastga like bosing.
Bu biz uchun juda muhim. Agar siz ham hayotingizda dil gapi sabab biror narsa yutgansiz yoki yo'qotgansiz, kommentda baham ko'ring. Siz yolg'iz emassiz. Va agar bu kanalga birinchi marta kelsangiz, obuna bo'ling. Har hafta shunday hissiy, hayotiy va oylantiradigan hikoyalar tayyorlaymiz. Faqat siz uchun. Sog' bo'ling. Oilang. Xayr.